Muammar Qaddafi kuchlari tomonidan o'ldirilgan mahbuslarning ustixonlari. Ular tuzumga qarshi chiqishgandi. 50 kishi otilgan, jasadlari esa yoqib yuborilgan. Xuddi shunday taqdirdan men zo'ra qutulib qolganman. BBCdagi ikki hamkasbim bilan birga meni ham shu joyga tashlashgandi. Xayrli kech. BBC jamoasi Liviyada kaltaklandi va soxta qatl ijro etildi. Bizni harbiy bazadagi maxfiy qamoqxonada ushlab turishdi. Uni Qaddofiyning o'g'li boshqarardi. Qaqshatqich janglar boshlandi. 6 oydan so'ng Qaddofi ona shahri sirtga chekindi. Bir oylik jangdan so'ng uning korteji NATO qiruvchi samolyotlari tomonidan bombalandi. O'zi tiriklayin asirga olindi. Biroq keyinroq tushunarsiz vaziyatda o'ldirildi. 10 yilning ichida Liviyaga bir necha marta keldim va mamlakatning parchalanib ketishini dahshat bilan kuzatdim. Isyonchilar ko'plab guruhlarga bo'linib ketishdi. Ularning eng uyushganlari islomchilar bo'ldi. It's very sad to look back now. Jan Martin BMT'ning Liviyadagi yangi vakili edi. The legacy of Gaddafi was even Qaddofining merosi biz tasavvur qilganimizdan ham yomonroq edi. Qudratni saqlab qolish uchun jamiyatdagi parokandalikdan foydalandi. Ammo menimcha, Liviyani o'sha vaqtdan beri ta'qib qilib kelayotgan eng katta muammo bu qurolli guruhlarni eplolmaslik va xavfsizlik sohasidagi tarqoqlik edi. Ana shunday guruhlardan biri AQShning Benghazidagi konsulligiga hujum qilib, elchi va 3 nafar amerikalikni o'ldirdi. Tripoli 2013-yilgacha islomchilar va boshqa jangarilar nazorati ostida edi. Ular Qaddofi tuzumiga aloqador har qanday shaxsning yangi siyosiy jarayonda ishtirok etishini taqiqlaydigan qonun chiqarishdi. Bu burilish nuqtasi bo'ldi. O'zlarini chetga surilgandek his qilgan liviyaliklar yangi yetakchi General Xalifa Haftar atrofida birlashishdi. Men u bilan 2015-yil Liviya milliy armiyasi tashkil qilinishidan oldin gaplashgandim. U Sharqiy Liviyani qo'lga kiritib, ekstremistlarga qarshi jang boshlagandi. 2019-yil Marokashda o'tgan muzokaralarda turli fraksiyalar yangi hukumat tuzish haqida siyosiy bitim imzolashdi. Ammo 4 yildan so'ng General Haftar Tripolini olish uchun hujum boshladi. Natijada 100 minglab tinch aholi uy-joyini tashlab qochdi. Mamlakat bir yil davomida fuqarolar urushi girdobida qoldi. Oktyabr oyida Jenevada o't ochishni to'xtatishga kelishildi. Liviyalik yozuvchi Juma Buklib Qaddofi davrida 10 yilga qamalgandi. U tartibsizlik va xudrezliklarni Londondan turib kuzatdi. Men undan Qaddofining ag'darilishi Liviya boshiga tushgan og'ir ko'rguliklarga arzirmidi deb so'radim. Men Qaddofi tuzumidan zarba yegan va uning intihosini tasavvur qila olmasdim. Uning davrida odamlar butkul umidsizlikka tushishgandi. Hozir esa tartibsizliklarga qaramay, tez orada yarashuvga erishamiz degan umid bor. Qo'zg'olondan 10 yil o'tib, bu yil oxirida saylovlar o'tkazish aytilmoqda. Ko'pchilik nihoyat Liviyada tinchlik bo'lar deb umid qila boshladi.